U dunyo sahnasiga Zimbabvening xaloskori sifatida chiqqandi. 1960-yillardan yetakchi faol bo'lgan Mugabe mahkamasiz qamoqxonalarda azob chekdi. Oqtanli ozchiliklar hukmronligiga qarshi kurashda yalovbardor bo'ldi. 1980-yilgi saylovdagi yutug'i g'alabalarining muhimi edi. Avvalida Zimbabve gullab-yashnadi. Ma'rif tizimi va infratuzilma uchun katta mablag' tashlandi. U qora tanlilar o'rta tabaqasiga asos soldi. Qit'adagi eng savodli aholini shakllantirdi. Ammo faoliyati qora dog'lardan xoli emas edi. Mugabe Zimbabve janubidagi siyonkorlar bilan hisoblashish uchun harbiylarini yo'lladi. 1983 va 87-yillar o'rtasida minglab inson o'ldirildi. Jahon hamjamiyati bunga ko'z yumdi. 1990-yillar iqtisodiy tanazzul bilan yakun toparkan yangi siyosiy partiya bo'y ko'rsatayotgandi. Aftidan o'z mashhurligini saqlab qolish uchun janob Mugabe siyosiy o'yin qildi. Mustamlakachi hukumat ishg'ol qilgan yerlar hamon oq tanli ozchilik qo'lida edi. Mugabe qora tanlilarni yerlarni tortib olishga undadi va bu ko'pda zo'ravonlik bilan amalga oshirildi. G'arb davlatlari diplomatik rishtalarni uzish va iqtisodiy jazo choralari joriy etish bilan munosabat bildirdi. Muxolifat va inson haqlari faollari Mugabening g'azabiga uchradi. 2008-yil pulning qadrsizlanishi va keng ko'lamli ishsizlik ilk bor saylovda mag'lubiyat keltirdi. Mugabe saylovning ikkinchi davrasida zo'ravonlik bilan oldinga chiqib oldi. Britaniya Robert Mugabega bergan ritsarlik maqomini bekor qildi va sobiq ittifoqchilari uni qoralashdi. Ammo ko'plab afrikaliklar uchun u xalqaro siyosatda g'arb hukmronligiga qarshi chiqa olgan qahramondir. There will never be a regime change. Bu yerda tuzum endi hech qachon o'zgarmaydi. Nazoratda doim Zimbabve xalq bo'ladi. Ammo o'z partiyasi ichida ham norozilik o'sib borayotgandi. Ko'plar uni hukumat tepasida uzoq qolib ketgani va qudratni topshirishi kerakligiga ishonishardi. 2017-yil kuziga kelib, uzoq yillik ittifoqchisi va vitse-prezidentini ishdan olishi sabr kosasiga quyilgan so'nggi tomchi bo'ldi. Ommaviy norozilik chiqishlari, harbiylikning aralashuvi, uning uy qamog'iga tashlanishi hamda iste'fosi bilan yakun topdi. Mugabe hayotining so'nggi yillarini o'z uyida xotalangan holda kechirdi. Ko'pchilik uni iste'dodli notiq va Zimbabveni ozod qilgan donishmand sifatida eslaydi. Ammo u qoldirgan meros mamlakatni yillar ta'qib qilishi tayindir.